Так, ассаламу алейкум. Универсал Мазу каналына доими кузатуучулар. Азыр умумий видеону бошлайбыз. Яни базарны айланабыз да силерге. Яхшы-яхшы нерселерни көрсөтөбүз. Адрес номгидек Намаган шаары 5-чи микрондо жайлашкан Яшыл базар номли базардын ичидеги эски базар. Видеороликни бошлайбыз. Башташтан авал агар сизге малол келмесе bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qaranglar, bu yerda paypoqlar ham bor ekan. Qisqasi biz hozir ko'ramiz. Главный экранда nimani ko'rgan bo'lsangiz, ana shularni ko'ramiz. Так, главный экранда sizlar televizor ko'rganingiz. Demak, televizordan boshlaymiz. Mana shundan tanishib chiqamiz. Yaxshi-yaxshi televizor bor, kolonka ham bor. Akram Jon aka, yaxshimisiz? Sizlaringiz yaxshimi? Rahmat, tinchmisiz? Sizlaringiz yaxshimi? Zo'r, qarang, televizorlar ishlatilgan bo'ladi. Ishlatilgani ham bor, yangisi ham bor. Yangisi ham bor, ishlatilgan qaysi birdan? Narxni hozir. Mana bular, robotchilar ishlatilgani. Mana bular. 2300 ming so'm. To'xtang. Nechchi diagonal bu? 43 li Smart Android Galaxy o'yligi 2300 ming so'm. 43 ekranli, nimalar ko'rsatadi bunda? Bor. Hamma narsa ko'rsatadi. YouTube, hamma narsa. YouTube, hamma narsa. Mikrofonli pulti. 2 million 300 000 so'm kami qanaqa? 2 million 200 000 beramiz. Yangisi nechta buni? 3 million so'm yangisi. Yangisi 3 million. Yangi bu eskilarga garantiya berasizlarmi? 1 yildan kafolati. 1 yilga agar 1 yil kafolati ko'rsatma qo'ysa, tuzatib beramiz. Tuzalmasa pulni qaytib beramiz. Shivaki diagonali nechta? 32 li. Qanchadan bo'ladi? 850 000 so'm sotilishi bilan. 850 000 so'm. Rabochiy holatda. Ishlagan. Yangisi. Rabochiyda ham bilan. 850 000 so'm. Rabochiyda. Yangisi nechta pul buni? Buni yangisi 1 million 400 ming so'm. Aynan shunisi. Ha, Shivakiniki. Artel ham shunaqa 1 million 400 ming so'm yangisi. 850 ming so'm bu ham? Ha, 850 ming. 850 ming so'm. Endi qarang aka, mana bular pastdagilar yangimi, eskimi mana bular? Bular yangi. Bular yangi. Mana shu ekrandada? Yo, bu 50 bu. 50. Katta so'ragan. 50 ekran 4K Ultra HD deydi, Galaxy O'yli, smart. Mana bular bor ekan. Netflix, YouTube, Prime Video, Bluetooth. Ha, 4K. 4K mana. Puli qancha buni? 4 million so'm. 4 million so'm. 3 yil kafolati bor buni. 3 yil kafolati bor. Ya'ni yangilardan ko'ramiz endi. Yangisi mana Monex bor. Ochilgani yo'q. Yo, ochilgani yo'q, yangi bu. Bular bez ramkali. Smart Galaxy Androidli 2 million 300 ming so'm 3 yil kafolati bilan. Diagonal necha buni? 43. 43. Puli 3 yil kafolati bilan. Puli Pulu 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm ha? Kami? Yo, bo'lishi. Bo'lishimi? Ha. Endi ochilgan televizorlar yo'qmi hozirda? Ochib qo'yganingiz yo'qmi? Yo, ochilganda yangisi, yangisini. Kolonka u rabochiy bo'la doim bo'lmaydi. Bo'lsa, bo'lib turadi. 800 ming so'm bu. 800 ming so'm ikkitasi. Bir jup ham mashina. Fleshka ham narsasi bu. Oldinroq chiqqandan agan, baquvatdan agan bu. Qanchaga berasiz mashina? 800 ming so'm. Yo, 800 ming so'm eshitdim. 750 ming. 750 ming so'm. Nariga kolonkachi? Bunisini 1 million 200 ming aytganmiz, 1 million so'm qilib beramiz bunisini. 1 million so'm, 1 million 200 ming so'm aytayotgan ekanlar. Bunisi 500 ming so'm bo'lishi. 500 ming so'm bo'lishi. Bluetooth'lari bor, hamma narsasi bor, fleshka. Hammasi bor, AUX, PAUX. Hamma narsasi bor. Mana bu 45 ekranmi? U yangi ular. Smart. 1 yil kafolati bilan Android. Bu Artelmi, Shivakimi bu? Bu Samsung bu. Samsung. Toza Samsung mu? Yo, Xitoy eki. Xitoy eki. Puli qancha buni? 45 li. Puli 2 million 300 ming so'm, 2 million 200 ming so'm qilib beramiz oxirisi. 2 million 200 ming so'mga mana shuni. 1 yil kafolati bilan. Endi 32 li kichkinalardan biri. Wi-Fi ligi bor. Internet ko'rinadi, YouTube ko'rsa bo'ladi. Bunisini 1 million 200 ming so'm bo'lgan. Bo'lgan, oxir taqilib. 1 yilda kafolati. 1 million 100 ming so'm. Yo'q, yo'q. Gaplashsa bo'lmaydi. Kami, eng oxir 1 million 200 ming so'm. Mana bu. Bunisi 1 million 250 ming so'm. 1 million 250 ming. Bu ham Wi-Fi li smart bu. Androidlari bo'ladi. Mana shuni Androidlari bor. Orqasida turibdi. Bluetooth hamma narsasi ikkita pultli. Bunisini 1 million 250 ming so'm qilib beramiz. Hozirgi narxi bu. Demak, mana shulardan iborat-a televizorlar. Agar televizor so'rasangiz, mana shu inson televizor qiroli. Bedan shanbadan tashqari, Chorsuda mehmonxonada, gazsizda. Do'konimiz bor. 2-etaj, 232-chi do'kon. Ha, nomerga telefon qilsangiz, topa olmasangiz, siz topa olasiz. 91 li 347 33 85. 90 li 91 li. 91 li. 347 33 85. Aha, tushunarli.
Demek dostlar biz şimdi gittik, dalışa devam etmiz. Azizler, bana hazır televizyonu kurup çıktık. Yani aylanamız. Galala, pay poğladı. Prosta tak, kursa tamam. Bir paçkası? 15 bin, 1,5 bin. Ha, 1,5 bin somdan? 1,5 bin. Bir paçkası? 1,5 bin somdan şuna kadar pay poğlar, soç yaptıyken. Paçkası 15 bin? İçide ne işte var? 10 ta pay poğ, 15 bin, Namanganda. Nişte bu içide? 10 ta. Bu kança bu? 15 bin som 10 ta paypoq. Fakat eski bozorda. Kiyilme yan eski bozor bo'lganim bile. Bunlar yangi paypoqlar. Zonsiz? Bizdashim? Xo'sh. Tak, hozir biz ko'rsatdik paypoqlarni tomosha qildingiz. Arzon paypoqlarni 15 bin somga bir paçka paypoqlar. Endi esa mana bu yerda sterilni mashinalar. Mikrovalnovka va yana sterilni mashina. Uxlamangsiz. Hop. İçkara kırsak mı? Nimalar bor ekan içkarda? İçkarda ham to'liq. Oh, buna qarang, buna qarang. Bu yerda ham. Sterilni mashina mana bu yerda 2 dona bor ekan va xolodilniklar bor ekan. Dostlar, qaranglar, video roligimiz ancha zo'r bo'lyapti. Like bosmaganlar, iltimos sizlardan bittadan like urib qo'yinglar. Buning uchun sizdan YouTube pul olmaydi. Hozir biz tashqaridan boshlaymiz-da. Tashqaridan boshlab sizlarga ko'rsatamiz. Qalay, maza yaxshimi? Salomat zo'rmi? Va alaykum assalom. Maza yaxshi. Qaray, mana shu mikrovalnovka narxidan boshlaymiz. Aha. Qanaqa mikrovalnovka bu Samsung ekan? Samsung. Mikrovalnovkalarimiz sensorli. Qat-qat gapiravering. Sensorli mikrovalnovka. Sensorlar hammasi ishlaydi. Ishlaydi. Aha. Toza ekan. Toza. Pulu qancha ekan? 600 ming so'm kam bor. Sig'imi nechta buni? Sig'imi 23 litr. 23 litrli. Pech bor. Ko'rsangiz bo'ladi listlari mana. Mana. Chisovoyli. Ko'raverasan. Bunimiz 400 ming so'm kam bor. 400 ming so'm kami bor. Qanchaga berasizlar? Gidetta. Gidetta 350. 350 gidetta. Monoyimiz bor. Samsung. Biyo keramika degani. Siri uchmaydi. Sensorli bu ham. Bunimizda 700 ming so'm kami bor. 700 ming so'm kami bor ekan. Endi Hofmann degan qaydan boshlanadi sizlarniki? Mana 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 shu yerdan. Hofmann degan sterilni mashina. Nechta kilogramm? Polni sensor tablo 8 kilolik. Pulini sizlar aytavering. Puli 4 million so'm qilib beramiz buni. 4 million so'm. Invertorli, pastokka ham ishlayveradi. Invertori? Ha. LG 8 kilogram. Bu ham 8 kilolik. Kaseta tablo deydi. 8 kilo invektorli bu ham. Buni ham 4 million so'mga qilib beramiz. 4 million so'm kami bor-a? Ziflerimiz bor. Yangi VIPski. Yangi. Ko'rishlaring mumkin. Bu ham sensorli 8 kilo ekan. Puli qancha? 5 million so'm. 5 million so'm. Bular qancha magazinda? Hali maga bular nech pulda magazin? Zifler misol uchun. Magazindami? Ha, yangisi. Okey, maşile 6,5 milyon. 6,5 milyon? 2 milyon. Yaxşı, şimdi bunlar boşluk değil mi? Kat olarak insan. Hop, şimdi bana bu Samsung'larını kuramız ha, Samsung'a gelsin. Bunlar Samsung Diamond degen okey, 6 kiloli. Maşile Diamond da bu okuyorlar çünkü Diamond da bu kuladı. Olmaz degen, 6 kilogram diye hoş. 6 kilogramı 2 milyon 200 milyon sen kuramız. 2 milyon 200 milyon. Ana buni qimmat deganlarga mana sizlarga arzonroqlari ham bor. Arzon. Telefon qilishsa kelishtirib beramiz bularni ham. Yana kelishadigan joylar. Yana kelishadigan joylar bor. Mana ishlarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu uchalasi bir xil narsa. Mana. Uchalasi 2 million 200 ming so'mdan. Mononi ham 2 million 200 qilib beramiz. Buni ham 2 million 200 ming so'm. Endi qaranglar, elektroluxmi buni? Elektroluks. Tomosha qilinglar, 6 kg'li 2 million 200 ming so'm qiymatdagi elektroluks Samsung Diamonds. Samsung, bir an 6 kilogramlı diamonds, bir an Samsung diamonds. Tepedeki ama 2 milyon 200 milyon sonundan telefon kılıçlı geliştirir bir ama. Past şey, pastır. Bularımız 2,5 milyon sonundan. LG 5 kiloli, invektörlü. Bunu ya Eka Bubble, 6 kiloli. Bu yan 2,5 milyon sonundan. Bu suudu pırkıya bir yuvadı, 6 kalı yuvadı bu. Bitti yuvandı. LG. Bu yan aşağı. 5,5 kiloli. 5,5 kiloli, invektörlü. 2 milyon 2,5 milyon qilib beramiz. Telefon qilsa kelishtirib beramiz. Mono diamond. 2 million 200 qilib beramiz buni ham. 2 million 200 ming so'm. Endi
İçkereye kadar bir yolumuz da toktayım. Hani bir orada mikrovalnovka buraya geldi. Hani. Hop, LG. Görüşürüz mümkün. Öt prenses. Sensörlü. Yok, yok açık prenses. Aha. Bu blok anca? 400 bin sonunda. 400 bin sonunda. İçilerini görüntüsünüz mü? Yenge. Onun içilerini görüntüsünüz. Çünkü mikrovalnovkanın içileri sargaya bir konu kolat gitip koyan buladı. Lekin bu yaxshi chiroyli holatda ekan. LG qo'lga tegani taxminan qanchalarga tegani? 150 mingdan. 150 ming so'mda. Yondagilarchi? Mana bunisi bor. Samsung. Ko'rishingiz mumkin. Bu chisovoyli mana. Chisovoy. Tangtib ochadi-da. 8 gradusgacha isitadi. 500 ming so'm qilib beraman. 500 ming so'm. Ana bu ikkitasicha. Bular ham 500 ming so'm. Bular ham 500 ming so'm. Buni ham. Bu çikatta 27 litrelik kurşiz mikrofonu. Kaçadan ular kaptaları? Ular hem 500 bin insan. 500 bin insandan dostlar bana sizler ki mikrofonu ofkalar. Şimdi Rostan'a mı çıkarak kremiz? Şehir peri bilesen? Aleyküm selam. Kurşiz, ne kadar başlar? Kırmaşla başlar mı? Of, bana bir yolda boyayı koyduğumuz ha. Hop, kırmaşlar. Tepalar bırkıl mı ya, harkıl mı? Yok. Monokalası 1 milyon 800'den. 1 milyon 800 bin 5 kilogramlı oddi ya. Invertör mas. Yok, oddi. Eski bir piskası. Ama yaxşı bir narsada. Bu aytam, maşinle o'xshagan, avtomobil o'xshagan narsada Tiko, Cobalt bo'ladi. Ha. Lekin ular ham yuraveradi, ular ham yuraveradi, faqatgina modeli har xil. Modeli, eski bir piskasi. Monosi bor, Goodwill, yangi bir piskasi. Ko'rishingiz mumkin. 2 million 200 qilib beraman. 2 million 200 so'm Goodwill. Ko'rishlar mumkin. LG bunu yani 2 milyon kez kıver ama böyle şu invektörlü 5 kiloli. 5 kilogramlı. Bunu ise amaçla 5 kiloli invektörlü 2 milyon kezden kıver ama. Hemen 2 milyon kez mi sonunda ne geldi? 2 milyon 2 milyon kez mi sonunda? Monosu 2 yarım milyon. 2 yarım milyon. Çünkü LG invektörlü 6 vips, 6 kiloli bunu yenge vipske. Sensör tablo kuruşuz mümkün. Monosu 2 milyon kez kıver ama monosu. Pastagiler kanaka. Monom 8 kiloli eka bavul. Ali aytdim 6 xil yuvadi gandi. Invektorli. Buni 4 million so'm qilib beraman. 4 million. Buni sherigi bor LG invektorli. Kaseta tablo. Buni ham 4 million so'm qilib beraman. 7 kiloli invektorimiz bu. Mana ichini ko'rishingiz mumkin. Yo'q. 2.5 million so'm qilib beraman buni. 2.5 million. Buni sherigi bor mana. Buni ham 2.5 million so'm qilib beraman. 2.5 million so'm. 2 milyon so'mga berishadi. Yana ozgina kam bor. Bu aytaveradi 2 milyon so'mdan ozgina to'rsangiz. Buni ham ashlada. LG invektorli 7 kiloli. Mana bunisi bu. Eco Bubble. Eco Bubble Samsung 5 kilogram 7 kiloli. 7 kilogramli diamond degan ichlari chiroyli. Hop. Qancha dedingiz buni? Buni ham 2.5 million so'm. Ana ikkalasi 5 kilogram. Ana ularga eski yupska chiqdi-ya, birinchi. Eski yupska. Buni 3 million so'm qo'yaman. Chunki 8 kiloli Eco Bubble. Mana 2 million so'm qilib beraman. 7 kiloli. Samsung. Hop, endi. Bağda ham bor. Agar zerikmagan bo'lsangiz, stiralni mashina jonga tegmagan bo'lsa, mana shuni ko'ramiz-da, keyin xaladiningni ko'rib chiqamiz. Hop, bular hammasi yangi vipskalar. Hammasi yangi vipskalar. Qanchadan narxlari? Mana Goodwillimiz bor, 8 kiloli, 4 million so'm qilib beramiz. 10 yil motorga garantiya bergan, invektorli. Sensor tablo, polni. Samsungcha. Samsung Eco Bubble. Bu 2023 yılı. Yangi. Yangi mi? Ha. Bu 5 milyon 200 qilib beramiz. Şu yıl çıkan 2023 yıl mahsulatı narxini eshitdingiz. Avalon. Bu ham sherigi ashim. 5 milyon 200 qilib beramiz. Bu ham 2023 yılı. 8 kiloli invektorli. Sensor tablo. Narxichi. Uni ham 5 milyon 200. 5 milyon 200 mana bu yerda. 8 kilogram. 8 kiloli LG invektorli. LG mana. Ko'rishlar mumkin. Sensor tablo. Bu qancha bu? 5 million so'm bu. 5 million so'm. Artel o'zimizniki. O'zimizniki invektorli 3.5 million so'm. 3.5 million. Mana bitta narsani ko'rsataman, 14 kiloli yangi kelgan. Ko'rishingiz mumkin. 14 kilogramli. Ichlarini. 14 kilogramli sterilni mashina kattaligini qarang, ichi ham kenggina qizil rangda. Samsung mana. Digital inverter. Ularni ko'rishingiz mumkin. Mana cho'ntagi ham afsh katta. Mana bu yerga shu soda, poda, parashok solasiz. Hop. Invektorli o'qidan. Mana buni narsalari endi o'qib ko'rasiz. Ayva. Hop. Puli qancha buni?
Bunu 8.5 milyon tuttu. Kamatır bir ama telefon kılışsa. Kamu bora magazinden hiç bir kuruyken ama aşılara. Okey bu 21 milyon son tururken magazinde bunu. Kızık kurdu. Ha kızık kurdu. 21 milyon son listelerini meşeğinden 8 milyon. 8.5 milyon. 8.5 milyon ha. 8 milyon 500 milyon sonra diş yaptı. Şimdi 8 kilogramlı LG. LG. Invektirli. Bu yam kasete tablo. 4.5 milyon son. 4.5 milyon son. Bu telefonu kırsa gelişti bir an. Şimdi bunlar... Bunlar kaç... hamısı bir kal. Pastayı. Niş bilden? 4.5 milyon son. 4.5 milyon son da. LG, Samsung, Samsung. Bana bağlı. LG'miz bu. Bu yam yangi vipski 5 milyon so'm kam bu. Ko'rishlar ko'p ishlamagan bu. Kam ishlatilgan. Ha. Mana o'zimizning artelimiz 8 kilolik invektorli 4 million so'm kam bu. 4 million so'm kam. 1400 oboratda yuvadi. Chayqab narsa qilib beradi. Xo'p, endi Birusi degan, desam Birusi emas, artel ekan. Birusi ko'rsatmaymiz. Artelimiz mana ichini ko'rsangiz. Yo'q bo'lgan. Xolal delnik. Yaxshi ishlashi, ishlashi garantiyalarga beramiz. Hamshi zo'r. Buni 2.5 million so'm debdi buni. 2.5 million so'm mana sig'imlarini mana bu yerda ko'rasiz, 166 litr, 46 litr tepasi. Tak, endi Artel yana teng-teng ekan. Kelasi. Bir xil kelasi ham. 216 ming. U 2 800 ming buni. 2 800 ming so'm. Yana Artel, nima faqat Artel kelasidan. Buni 3 million so'm. 3 milyon son. Hamasini kami bu. Kami bu ra. Bonusi 3.5 milyon son. Mana ko'rishingiz. Embraco motor o'qi, motori o'zidan qimmat turadi. Umuman kuymaydi. 55 litr tepasi, 207 litr tagimi. Mana ichini ochib ko'rsataman. Oh, bu ichlarini qarang. Oppoqqina. Qancha buni? 3.5 milyon son debdi. Telefon qilsa kelishib beraman. Indizit. Indizit. Oching. 2019 da chiqqan. Yangi vipskasi. Ko'rishlaringiz go'zal, go'zal. Vazdushni. Vazdushni xolodilnik. Zo'r. Yo'q, yo'ring. Pulo qanaqa buni? 5 million kammi bor buni? Indizitni kattaroq endi bundan kattasi. Oqi. Oqi. 2020 yili buni. Sig'imi. Buni sig'imi bilmaymiz. Ha. Uni hali aka biladi, sig'imasa ekan siz. Pulini bilsangiz kerak-a buni? 5.5 million kammi. 5.5 million so'm. Flexi use box. Bu ham vazdushni. Aha. Tak, mana shulardan iborat endi hozir magazinda, mana do'konda. Xo'p, ishlatilayotgan, постоянно yonib turgan nomeringiz nechi? Jiva holatda. Xo'p. 94-li. 263 2616. 26 16. 26. Ikkinchi nomer ham bor. 50-li 001 3929. Ikkalasi ham постоянно yonib turadi. YouTube'da atilgan narx realda ham xuddi shunaqa bo'lsin. Telefon qilsa. Do'stlar, azizlar, mana sizlarga stiralni mashinani ko'rsatdik. Biz esa yana bir dalshi ozgina yurib ko'ramiz, ketdik. Tak, mana sizlarga yetarli darajada kir mashinalarni ko'rsatdik. Agar zerikmagan bo'lsana, hozir mana bu yerda xolodilniklar bor. Xolodilniklardan ko'rsatamiz. Undan tashqari morozilnik ham bor ekan mana Artel. Ko'rib chiqamiz. Hop. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Xolodilniklar arzonmi? Xolodilniklarimiz arzonlab ketdi mana. Tak, indizit qanaqa xolodilnik? Nechta? Indizitimiz mana rossiyskiy xolodilnik. Ichlari qanaqa kampusi yo'q. Pulo qancha buni? 2 million 300 mingga qilib beramiz buni. Tashab beramiz. Endi mana bu Devo'ni ko'ramiz, mana Devo'ni ko'raylik. Devo vazdushni, koreyskiy xolodilnik. Koreyskiy ekan. 2 millionga qilib beramiz buni. 2 million so'mga berasizlar. Dastavka bormi? Dastavka Namangan viloyati bo'yicha bor. Namangan viloyati bo'yicha bor. Ha, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab kelishlar endi. Kelishlar. Indizit yana ko'ramiz. Indizit bu ham. Yangi modeli. Tak. Ichlari mana. Hech qayerda kampusi yo'q. Zo'r. Pulo qancha bor? Buni 2 million 600 ming so'mga beramiz buni. Hozir men u tarafga o'tib olsam, ochganingizda yaxshi ko'rinadi. Bu yerda mana klientlar gaplashyapti. Biz ham bu Samsung No Frost vazdushni va ol bo'ladi tablolar bor, mashinadan ligrovkani qilinadi. Ichlari. Так, 3 ta polkasi bor ekan, ichlari toza, toza, yaxshi holatda ishlatilgan ekan No Frost. Pulo qancha buni? Buni 2 million 700 ming so'm bu. 2 million 700 ming so'm. Kelishadigan joylari bor-a? Kelishamiz hozir mana.
Nord mana. Nord class A. Katta modelidan. Class A. Nima uchun ichkarisini ko'rsatamiz? Chunki ichlari sarg'ayib ketgan xolodilniklar bo'ladi. Ko'rdinglar unaqa. Holatlari zo'r. Sistema zo'r, holati zo'r. Aytavering pulini. Buni 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'mga mana Namangan viloyatiga yetkazib beramiz. Qaysi joydan bo'lsa ham. Indizit bu. Vodiy bo'ylab kelishlar ekan. A vodiy bo'ylab o'zimiz anaqasini kelishamiz. Indizit 3ta polkasi bor. Buni hech qanaqa kamkusi yo'q. Tepasida buradigan narsalar bor ekan. Ha, tepasligiroqlari bor ekan. Pulo qanaqa buni? Buni 3 million 200 ming so'm. 3 million 200 ming so'm. Mana kichkinaroq qaladilnik, Nord. Nord Ukrainaniki. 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 Ustlari oppoq turibdi. Oppoqmi? Ichlari mana. Tak. Bu qancha nol? Bu 2 million 200 ming so'm. Sig'imi nechchi mashina? Sig'imi kichiroq a sig'imi. 190 mi? Sig'imi 190 buni. 190 ekan. Bu ham shu bilan bir xil mana anaqasi. Kichi sal to'g'riroq ekan bu. To'g'riroq ekan. Pulu. Buni ham 2 million 200 ming so'mga qilamiz. 200 ming so'm. Do'stlar qaranglar, 1 2 3 4 to'rtta xolodilnik. Mana uyimni sotildi o'zi. Qancha ketdi? Andijonga sotildi 2 million so'mga. Berdi. Dastavkasi nima bo'ldi? Dastav o'zlari olib ketishadi. Olib ketishadi. Yo'lbarsini ha, o'zlari berishadigan bo'ldi. 2 million so'mga berdi. Xolodilnik ketibdi mana Andijon viloyatiga. Sinayga. Sinayga. Hop, Sinayga. Pribaltikaniki. Sinayga sinalganmish qilib bular. Sinalgan, zo'r ishlashlari. Kafolat beramiz hammasi. Pribaltikami? Ha. Latviya, Litva, Estoniya qaysidir bir ishlashlar. 2 million 500 ming so'm qilib beramiz. 2 million 500 ming so'm. Endi ikkita indizit. Va indizit. Tak, buni puli qancha ekan? Buni 2 million 400 mingga qilib beramiz. 2 million 400 mingga. Yo'q, bo'ring. Endi mana indizit oxirgi. Va indizit tegi marazindeli buni. Tegi marazindeli. Tegi mana polkeli marazindeli. Tegi asa bu mana da ham qo'ysa bo'ladi. Buni 2 million 500 mingga beramiz buni ham. 2 million 500 ming so'm deb mana bu yerda Orsk degan Orsk mana bu haladini saqlangan ekan. Holati ham zo'r ekan. Mana ichlari. İdeal turibdi. Us xonasi. Eski vips. Mana ko'rinishi ham uje aytib turadi anaqa. Mana idealan tagida anaqalari bor. Mana orqalari ham, motorlari ham yangi turibdi. Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Mana indizit mana. Buni 2 million 200 ming qilib beramiz. 2 million 200 ming so'm indizit ko'ryapsiz. Indizit mana. Indizit 1 million 800 ga qilib beramiz. 1 million 800 ming so'm. Ha. Atlant. Atlant. Xo'p, 1 million 400 ga qilib beramiz. 1 million 400 ming so'm va oxiriga xolodilnik 100 ekan. 100. 1 million 300 ga qilib beramiz. 1 million 300 ming so'm. Mana bu qancha mana bu arter marazinliklari? Arter marazinliklar kattaroq ekan bu. Ha, bular 3 million bo'ldi. 3 million so'm. Xo'sh, mana ular 1.5 million, 1.5 million so'm sotilibdi. Gaz plitalar qanchadan? Gaz plitalar 1 million 800 ming 1.5 million. 1.5 million. 1 million 800 ming so'm 1.5 million. 1.5 million so'm. Endi mana ikkitasini aytib qo'y. Mana u 2 million. 2 million. Hoffman. 6 kilolik. 6 kilolik. Mana u bu ham 2 million so'm. 2 million so'm. Diamonds 6 kilogram. Diamond 6 kilolik. Tak, endi ishlaydigan odam bo'ladi, tinch postoyanno. 93lik. 216 46. 216 46. Chiroyli nomer. Ash nomer Telegramdan ham yozishaveradi. Ishlaydi ash nomer. Talabda nomerimiz bor. 211 46. 93lik. Oldini yaxshi ko'rasiz. Ha, ikkita nomer ham ishlaydi. Shunday, endi so'rab ko'ring, mayli. Do'stlar, qaranglar, hozir sizlarga ko'p narsani ko'rsatdik. Umumiy videoga mana shu yerda yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Xolodilnik ustasi, mabodo xolodilningiz buzilib qolsa, mana shu insonga aytaverasiz. Nomer orqali topsangiz bo'laradi. Mana shu nomerga telefon qilsangiz, top berishadi. To'g'rimi? Hamma xolodilnikni yana nimalarni tuzaysiz? Hamma turdagi xolodilniklarni har xil sifrovoy, sensorli, Wi-Fi'ga sinadigunga chiqib olasiz, onlayn. Molodes, gap yo'q. Biz esa rostdan ham xayrlashdik endi.